Tezroq aylantirgin Atuxani. Voy voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy, buni qarasanglar-chi, akalar. Bitti gap aytayman. Shunaqa achinib ketyapman. Mana shu diskani latib o'zi aka taxin dedi-da. Men o'ylandim. Nima bo'ldi ukam keyin diskka? O'ylanganingizgacha baraka bo'lib ketdi. Diskani sotib yordi bitta jinni mashinaga video qo'ydi-ku. Bitta sotilib ketdi. Hozir bratanga aka mana shu diskingizni mashinangga bitta taqib balon qo'yib bitta ko'rib ko'ringsam diskani sotib olgan egasi yo'q aka taxmin deyotiladi. Men buni yangi mashinaga taqaman. Qisqasi mashinaga taqilmasdan dedi disk ularniki. Aytganlarini qilamiz. Lekin nima deysizlar akalar? Mashinadan zakaz qilamizmi? Taqiymi mashinadan? Qanaq turibdi ana o'zi? Latif necha kunda olib kelasan? Bir oy uzoqi. Bir oy, Nima deysizlar akalar? Men taqib yoraman. Hozir to'g'risi mening diskamdanchi zerikib ketdim-da. Boshqa diskka taqiyapman. Mana bu diskka yoqyapti lekin. Ah, bori afslanmayman. Taqib yorsam bo'lar ekan-da ukam. Diskka jinni kovuni er 20 bo'ladi. Latif bo'ldi, og'ir. Broni diskasi ehtiyot qilib bu diskani qimmat diskka. Qarchamiz diskamdan zerikib ketdim-da. Bitta diskka taqiyapman akalar. Yoqsa like bosasizlar hozir. Vox jonimni tur shuna qarasanglar chokalar. Qarochi mana shu diskani vaqtinchaligiga taqib turibman. O'zimni eski diskam. Mana diskalar ko'p ichkarda, har xillardan bor. Shunchasini taqib ko'rdim. Baribir mana bu chiroyli turibdi-da, bori. Nima deyapti? Bitta poddeshka berib yuboringlar endi bunda, Like bosib qo'yinglar endi, xafa bo'lmasin mashinam, Ya, tur shuna qaranglar. Vox jonim bo'ldi bor, lekin mashina derskilashdi, akalar. Gap yo, gap yo. O, qaranglar, ishlab ketdi o'zidan o'zi. Xursand bo'ldi, akalar. Voy dot, voy dot.